Bu yerda anglashga qodir bo'lganlarning barchasi uchun katta sir bor. Shams Tabriziy. Taqdir azal sizning hayotingiz oldindan to'liq belgilab qo'yilgan degani emas. Shu bois hamma narsani taqdirga yo'yish ilmsizlik belgisidir. Borliq musiqasi har yerga taraladi. U 40 ta turli xil darajada yangraydi. Sizning taqdiringiz o'z kuy qo'shig'ingizni qaysi darajada ijro etishingizga bog'liq. O'z cholg'uingizni hech qachon almashtirmasligingiz mumkin, ammo qaysi kuyni qay yo'sin chalishingiz faqatgina o'zingizga bog'liq. Bu so'zlarni aytgan Sharqning buyuk ilohiyotshunosi Shams Tabriziy bilan yetuk alloma Jaloliddin Rumiyning Kunyadagi uchrashuvini oradan 100 yilliklar o'tib, olimlar ikki dengiz uchrashuvi deya ta'riflashgan. Tasavvuf ta'limoti murshidlik va muridlik, ustozlik va shogirdlik ta'limotidir. Bu ta'limotda to'bir ulug' bir ustoz huzurida bir piri kamil, murşidi kamil huzurunda talim almasından turup bu hakikatlerini, bu marifetlerini egallab bo'lmaydi. Mavlana Celaleddin Rumiy to'g'risida biz gapirar ekanmiz. Albatta onun hayotida katta bir iz qoldirgan. Onun bütün dünyasını, bütün dünya qarashini, tafakkur tarzini butunlay go'yoki o'zgartirgan bir shaxsiyat bilan yuzma-yuz bo'lamiz. Bu shaxsiyat Mavlono Jaloliddin Rumiy bir umr islab, bir umr qidirgan va qalbida shunday bir insonning huzurini, suhbatlarini, uning fazlini, uning nuroniy bir simosini mushohida etishni doimo orzu qilib yurgan. Otasi vafotidan oldin Mavlono Jaloliddin Rumiyni Qunya shahrida o'zining ulug' bir shogirdlaridan biri Said Burhoniddin Muhaqqiq Termiziyga topshiradi. Said Burhoniddin Muhaqqiq Termiziy fiqh ilmida, aqoid ilmida va tasavvuf ilmida o'z zamonasining zabardast olimlaridan bo'lgan ekan. Ve Ma'orif degan asar ham qoldirgan. Bu shaxs oldida Mavlono Jaloliddin Rumiy tasavvufga oid bilimlarni egallaydi. Nazariy jihatdan egallaydi albatta. Ammo hali tasavvuf ta'limotining uning asl mazmun mohiyatini hali yetarli darajada mushohada qilmagan va buni chuqur idrok etmagan edi. Va kunlardan bir kuni Qunya shahrida bir darvish paydo bo'ldi. Bu darvish uning butun dunyo qarashini o'zgartirdi. Butun fikr o'ylarini o'zgartirdi. Bir paytlar katta bir hashamat bilan, shukuh bilan Qunya shahrida u joydan bu joyga borib turli joylarda suhbatlar, ma'ruzalar, mavizalar o'tkazadigan fiqh ilmiga oid, fiqhiy masallarga oid va'z qiladigan, aqoid ilmiga oid suhbatlar uyushtiradigan va boshqacha bir ta'bir bilan aytganda ilmu ma'rifat borasida bozori ancha chaqqon bo'lgan Mavlono Jaloliddin Rumiy kunlardan bir kuni Qunya ko'chalarida shunday bir darvishni uchratadi. Bir darvish o'ta bir faqirona liboslar bilan, qalandar bir sifatdagi bir shaklu shamoil bilan uning yo'lidan chiqadi va undan Muhammad sallallohu alayhi va sallam ulug'mi yoki Boyazidmi deb savol beradi. Bu savoldan Rumiyning o'zi aytishicha go'yoki bu savol haybatidan 7 osmon larzaga kelib qulab yerga tushib ketganday bo'ladi. U bu savol haybatidan, bu savolning og'irligidan nima deb javob berishni bilmay qoladi va aytadiki, "Sen qaysi
Nima bilan bu savolni berding? Ey darvish, Muhammad sallallohu alayhi va sallam kim u? Boyazid Bistomiy uning oldida kim bo'libdi? Unda dedi, nega dedi? Bo'lmasa Boyazid Bistomiy subhani ma'azam shani ulug'langlar, ulug'langlar, mening shanim ulug'dir deb aytgan dedi. Shunda bu savolga Rumiy shunday javob beradiki, Boyazid Bistomiy taşna idi. Ma'rifat taşnasi idi, haq taşnasi idi. Va bu uning taşnaligi lekin shu darajada ediki, bir piyola suv bilan, bir kosa suv bilan taşnaligini qondira oldi. Va ana shundan xursand bo'lib bu gaplari gapirdi. Ammo Hazreti Muhammad sallallohu alayhi va sallamning taşnaliklari abadiy edi. Bu taşnalik shu darajada yuksak va shu darajada bepoyon ediki, uni hech qanaqa bir ma'rifat bilan, hech qanaqa bir idrok bilan tushunib ham bo'lmaydi deb javob bergan ekanlar. Bunday javobni eshitgan darvish nara tortib hushidan ketadi. Va hushidan ketgandan keyin buni darhol Mavlono Rumiyning muridlari, shogirdlari olib madrasaga olib borishadi. Madrasada o'ziga kelgach, uni keyin uyiga olib boradi. Va shu bilan ularning tanishuvi yuzaga keladi. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 3 kecha kunduz, ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda 40 kun yo undan ko'proq. Ammo Mavlono Abdurahmon Jomiy o'zining Nafahatul Uns min Hazaratul Quds degan asarida bu uchrashuvni, bu suhbatni, bu bahs munozarani 3 oygacha cho'zildi deb yozgan ekan. Shu jarayonda ular o'rtasida nima haqda gap bo'ldi? Nima haqda ular suhbatlashdi? Nima haqda bahs munozara bo'ldi? Bu haqda hech qanday bir ma'lumot, aniq bir ma'lumot mavjud emas. Ammo shunisi ma'lumki, bularning suhbatlari, bularning bahs munozaralari ham fiqhiy ilmlardan boshlab to aqoid ilmlarigacha, aqoid ilmlaridan boshlab to hol ilmigacha, ya'ni tasavvuf ahlining ilmigacha davom etgan ekan. Manbalarga ko'ra Shams Tabriziy ilohiyotshunoslik, mantiq, matematika, falakiyotshunoslik, falsafa bobida chuqur ilmga ega bo'lgan. Tabiiyki Rumiy hazratlari bungacha ancha tasavvufga oid, hol ilmiga oid ma'lumotlardan va bilimlardan xabardor bo'lganlar. Boy aytganimizdek, Sayyid Burhoniddin Muhaqqiq Termiziy huzurida tasavvuf va ilmi hol haqida ancha ma'lumot olgan va kitoblardan xabardor bo'lgan oldingi o'tgan mashoyixning kitoblarini, ulug' mutasavvifalarning kitoblarini o'qib chiqqan. Ammo bularni hali o'zida tajriba qilmagan. O'zining ko'nglida, o'zining botinida, o'zining tafakkur va dunyosida buni hali tajribadan o'tkazmagan edi. Ya'ni o'zi hali hol ahlidan bo'lmagan edi. Rumiyning dunyoqarashida keskin burilish yuzaga keldi. Bir paytlar Qonya ko'chalarida katta bir dabdaba va shukuh bilan yuradigan va atrofida o'nlab, yuzlab shogirdlari, muxlislari uning xizmatida kamarbasti bo'lib yurgan Mavlono Jaloliddin Rumiy faqih va mutakallim bir olim siymosidan endi asar ham qolmagan edi deyishadi. Bu darvish bilan bu suhbat shu darajada cho'zilgan va shu darajada bu ta'sirli bo'lgan ekanki, Rumiyning dunyoqarashida katta bir o'zgarish yuzaga kelgan ekan. Bu darvish o'zining suhbatlaridan birida aytgan ekanki, men 3 xil xatni mashq qilaman. Xatning 3 navida mashq qilaman. Birinchi faqat o'zim o'qiy olaman. Ikkinchi nav xatimni esa ham men o'qiyman, ham boshqalar o'qiy oladi. Uchinchi nav xatimni esa na o'zim o'qiy olaman, na boshqalar o'qiy oladi. Va ana shu uchinchi xat menman degan ekan. Bu Qunya shaharini va ularning Mavlonosini uzilatga va xilvatga chekintirgan, madrasayu qiluqol ahlidan uzoqlashtirgan, hatto oila ahlidan, do'stlardan, yorlardan, muridlardan uzoqlashtirgan
شخص کی میده؟ با آدم رومی تلبلانت کنده شمس یا کی شمسی تبریزی بولگنه کن. شمس یا کی شمسی تبریزی اصلا آگنده شمس الدین محمد اسم بولگن و مولانا عبدالرحمن جامی اوزنین نفحات الانس من حضرات القدس اثرده مولانا شمس الدین محمد بن علی بن ملک داد تبریزی قدس الله تعالی دب ذکر قلگن اکنلر و بندن آلدن رومی حیات اقده یازلگن اساسی منبله اول سلطان ولدنین معرفت نامه کتاب ده یا که آتاسی که بخشلنگن نظمی شکل ده یازگن اثر ده و بندن تشکر افلاکینین مناقب العارفین دیگن مشهور بر اثر ده رومی حیات دنیا قرش اثرلر دوستلر مریدلر اون من اونین بطون حیات بلن بالو بولگن برچه جزئیاتلر تورسته که این معلوماتلر بیرلگن و او یرده هم شمس الدین محمد علی ابن ملک داد تبریزی tarzida keltirilgan ekan. Hayot tarzi, qarashlari, tasavvurlariga ko'ra fors falsafasining Suqroti deya e'tirof etiladigan bu allomaning dunyo qarashi va ta'limoti asoslarini belgilashda ko'p mashaqqatlarga duch kelish mumkin. Shamsiddin Tabriziy nomi bilan mashhur bo'lgan ushbu Mavlono ma'lumotlarga qaraganda fiqiy ilmlarni chuqur bilimdoni bo'lgan Qur'oni Karimni hadisni juda yaxshi bilgan, bilimdoni bo'lgan, aqoid ilmidan ham xabardor bo'lgan va shu bilan birgalikda tasavvuf ilmidan ham ta'lim olgan ekanlar. Jomining ma'lumotiga qaraganda u Shayx Abu Bakr Sallabov Tabriziyning muridlaridan biri bo'lgan, uning huzurida hol ilmini, tasavvuf ta'limotini o'rgangan ekan va jomining yana yozishicha ba'zi kishilar aytadiki, Rukniddin Sanjosiyning muridi bo'lgan degan ma'lumot ham bor va Shayx Avhadiddin Kirmoni esa ana shu Rukniddin Sanjosiyning muridlaridan bo'lgan ekan. Bag'dodga kelganida, ya'ni Tabrizdan avval u Bag'dodga boradi va Bag'dodda ana shu Avhadiddin Kirmoni degan shayx bilan uchrashadi. Avhadiddin Kirmoni ham o'z davrida mashhur bir mutasavviflardan va shoirlardan bo'lgan ekan va u aytar ekanki, men oyni tog'orada ko'raman. Tog'orada ko'rishni yoqtiraman. Shunga Shams Tabriziy fig'oni falakka chiqib Xo'p, oyni ko'rmoqchi ekansan, nega tog'orada ko'rasan? Nega oyning o'ziga boqmaysan, qaramaysan der ekanda. Ana shunaqa bir ma'lumotlar bor va bu ma'lumotlarda biz bir qanaqadir bir keyingi davrlarda surrealizm degan nom bilan mashhur bo'lgan bir adabiyotdagi bir yo'nalishni ko'ramiz. Bu real voqelikdan uzoqlashib, uning noreal shakllarini kuzatish va undan bir qanaqadir bir ma'naviy bahra olish bir holati bo'ladi va bunda katta bir ma'no bor, ya'ni oyning o'zini ko'rmasdan balki uning aksini tovuzda mushohida etmoq. Ma'lumotlarga qaraganda Avhadiddin Kirmoniy bilan ular unchalik kelisha olmagan. Zotan Shams Tabriziyning o'zi hech kim bilan kelisha olmaydigan inson bo'lgan. U o'zining o'sha so'zlaridan, fikrlaridan iborat bitta asar qolgan. Bu asar Maqolati Shams Tabriziy deb nomi bilan mashhur va o'zi aytadiki, men umuman deydi yozishni yoqtirmayman. Bilganlarimni, bilimimni yoki mushohida etgan narsalarimni qog'ozga tushirib, ularni yozishni yoqtirmayman, yaxshi ko'rmayman. Va umuman olganda hech qaysi bir kitobni yoqtirmayman degan yana qiziq-qiziq gaplari bor. Va qaysi bir muridmi, qaysi bir fozil odam tomonidan bu ish amalga oshirilgan, bu aniq emas. Bu
vaqti ma'lumot yo'q, lekin nima bo'lgan taqdirda ham mana shu maqolati Shams Tabriziy degan kitob muallifi Shams Tabriziy hisoblanadi. Negaki bu yerda uning tafakkuri, fikrlari, uning dunyo qarashi, uning olam va odam, inson, ma'rifat, ilm, ma'rifat banda va xudo o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida güzel güzel bir fikirler bildiriladi. Hikmetli sözler var. Ve ahirde ise Şems Tabrizi tiliden nakli etilgen güzel güzel bir kıssalar ham mavcud. Bu asarın asasını marifetullah teşkil etedi. Yani Allah'ını marifet etiş, insanını marifet etiş meseleleri tasavvuf talimatının kaymağlı bir sözleri, hikmetleri, fikirleri teşkil etedi. Qısqa qısqa lunda lunda aytilgan gaplar ve bilinib turibdiki bularni muallif qog'ozda qo'l bilan ya'ni bir tartibli tizimli qilib yozmagan ekan ve bu og'izdan ko'chirilganligi shunday bilinib turadi. Ana shu og'izdan olib shularni kitob shakliga keltirishgan ekan ve bunu Maqolati Shams Tabriziy nomi bilan hozirgacha mashhur hisoblanadi. Shams Tabriziyning hayoti, qarashlari insoniyat tarixidagi nodir hodisa sifatida e'tirof etiladi. Shams Tabriziyning bir isyonkor bir ruhi, bir g'alayonkor bir tafakkur tarzi, hech narsani qoniqmasligi, hech narsani hech kimning suhbatidan bir bahra topolmasligi va hech qachon ko'ngli osoyishta topmaganligi bu o'ta bir nodir bir hodisa deb baholash mumkin. İnsaniyat tarixida. Ve o bir umur, bir umur taxminan mesela ta Rumi bilen uçraşkınca. Yani bu paytda malumatlarga qaraganda 62 yaşlardı bugün ya 64 yaşlardı bugün. Ana şu paytgacha o ko'ngliga bir yakın insanı topolmagan. Onu eshita oladigan, onu tushuna oladigan, o'zini fikirlerini ayta oladigan, uning suhbatdan bahra oladigan bir manevi bir lazzat topa oladigan bir shaxsni topa olmagan. Bir umr ana shunday bir insonning orzusida yurgan va aytganki, o'zi ham aytadiki, men shunday bir insonning orzusida edim. Toki uni yuzini, uning suhbatini, uning huzurini o'zim uchun qibla qilib olsam deydi. O'zim uchun pir qilib olsam, murshid qilib olsam, o'zimni deydi, rahnamoyim qilib olsam deydi. Ve nihoyat ana shu suhbat, ya'ni Rumi bilan suhbat uning ko'nglida bir umid uyg'otdi. U Tabrizdan Bag'dodga boradi, Bag'doddan keyin Damashqqa boradi, Damashqdan keyin eshitadiki, shunaqa bir shaxs bor ekan, ulug' bir mutafakkir, ulug' bir olim, fiqh ilmida ham, aqoid ilmida ham, tasavvuf ilmida ham va falsafa ilmida ham, hikmat ilmida ham juda ham ulug' bo'lgan bir zot bor. Bu Mavlono Jaloliddin Rumiy degan gaplarini eshitadi ve Qunyaga keladi. Qunyada u ungacha qancha vaqt turgan, qancha vaqt yurgan bir aniq bir ma'lumotlar uchramaydi. U shahar aylanadi, shaharni kezadi, turli holatlarga tushadi, gohida savdogarlar libosida yuradi, gohida bir dehqonda yuradi, gohida bir kasibda yuradi, gohida bir darvishda yuradi. Qanday bo'lib mana shu Qunyaning eng ulug' bir zoti bilan, ulug' bir insoni bilan uchrashishni mo'ljallab, uchrashishga tayyorgarlik ko'radi. Va bu kunlardan bir kuni bu boya aytganimizdek bu uchrashuv yuzaga keladi. Ana shunday uchrashuvlardan boshida ana shunday bir Rumiy bilan Shams Tabriziy o'rtasida do'stlik va bir uns paydo bo'lgach, kunlardan bir kuni Rumiy bir havuz bo'yidagi bir supada o'tirib, nodir kitoblarini varaqlab turganida Shams Tabriziy so'raydiki, bu nima deydi? Bu kitoblar qanday kitoblar? Rumiy aytadiki, bu qiluqol kitoblar. Bunga sizning aqlingiz yetmaydi. Shunda mumkinmi men bir ko'ray deydi-da, kitoblarini olib bitta-bitta hammasini havuzga tashlaydi. Havuzga tashlagandan keyin albatta tabiiyki kitob yuvib ketadi-yu suvda. Rumiy esa
bu kitablar ma otamdan qolgan yodgorlik edi, esteliklar edi. Ba'zilari juda ham nodir kitoblar. Ey attang, nima qilib qo'ydingiz bu kitobni suvga tashlab, hovuzga tashlab deganda Shams Tabrizi yana qo'lini uzatib, hovuzdan kitoblarni bitta-bitta tortib oladi-da qo'liga tutqazadi. Rumiy qarasa, kitoblar ivimagan, qo'l bo'lmagan. Qanday bo'lsa, o'shanaqa holatda qup-quruq turibdi. Bu qanday hol bo'ldi? Nega bunday bo'ldi deb so'raganda, buni ilmi hol deyishadi. Buni sen tushunmaysan degan ekan Shams Tabrizi. Va ana shu suhbatlar, ana shu holatlar Rumiyning ruhiyatida, uning dunyo qarashida katta bir o'zgarishni yuzaga keltiradi. Rumiy endi Qoniya shaharlarida takabburlik bilan yuradigan, karrufar bilan yuradigan va madrasa-yu masjidlarda, xonaqohlarda va ko'chiy bozorlarda turli ma'rakalarda go'zal so'zlar bilan va'zlar aytadigan bir voizdan endi xilvatda o'tirib faqat Shams Tabriziyning suhbatlarini eshitadigan bir tinglovchiga aylanadi. Shunday bir tinglovchiki, shunday bir shogird, shunday bir muridki, bu murid va shogirdni butun tarix davomida insoniyat tarixida kamdan kam misolini ko'rish mumkin, timsolini ko'rish mumkin. Shuning uchun ham islom adabiyotida, she'riyatida, ayniqsa tasavvuf dunyosida biz Shams Tabriziy va Mavlono Jaloliddin Rumiy o'rtasidagi munosabatlar. Insonni inson tomonidan nechog'lik qay darajada ulug'langanligini, e'zozlanganligini, qadrlanganligini, insonni insonga ko'rsatgan mehru muhabbatini namunasini ko'ramiz. Eng go'zal bir namunasini ko'ramiz. Bunday piru murshidlik, murshidlik va muridlik, shogirdlik va ustozlik, do'stlik va yaqinlik kamdan kam insoniyat tarixida bo'lgan deb o'ylayman. Shunga yaqin bir munosabatlarni biz Mavlono Abdurahmon Jomiy va Hazrat Alisher Navoiy misolida ko'rishimiz mumkin. Ammo Shams Tabriziy va Mavlono Jaloliddin Rumiyning qissasi boshqacha. Jaloliddin Rumiy tomonidan yozilgan Devoni Shams Tabriziy devoni arab, fors, yunon tillarida falsafiy va ilohiy mavzuda bitilgan 40 mingdan ortiq she'r va 3 mingdan ziyod g'azaldan iborat bo'lib, shuningdek Devoni Kabir nomi bilan ham ataladi. Rumiy Shams Tabriziydan o'zi kutmagan bir bilimlar, tasavvurlar, tafakkur durdonalarini tergan deb o'ylaymiz. Shu paytgacha 38 yoshigacha, 40 yoshi ostonasigacha Rumiy o'zini shoir sifatida ko'rsatmagan. Albatta, tadqiqotchilarning fikriga qaraganda Rumiy bu paytgacha she'riyat, balog'at, arab adabiyoti, farsiy adabiyotni chuqur o'zlashtirgan, o'rgangan, she'riyat bilan ham qiziqqan, she'rlarni yoddan bilgan, ayniqsa irfoniy she'riyatni o'qib turgan, ammo o'zini bir shoir sifatida tanishtirmagan ekan. Ana shu 38 yoshdan keyin, ya'ni Shams Tabriziy bilan bo'lgan muloqotlar va ayniqsa uning birinchi marta g'oyib bo'lishi, ikkinchi marta g'oyib bo'lishlari asnosida uning firoqida, uning undan ayrilgan damlarida, ayriliq dardida yozgan g'azallari va she'rlari misol bo'la oladi. Ana shu she'rlar, g'azallar uni sekin-sekin birdaniga shoir sifatida ko'rsatdi. Va bu shunaqa bir ishtiyoq, shunaqa bir muhabbat, shunaqa bir ishq ediki, uni til bilan tasvirlab bo'lmaydi. Uni butun biz salkam 30 ming baytdan iborat bo'lgan Devoni Shamsi Tabriziyda ko'rish mumkin. 30 ming baytdan iborat bo'lgan g'azallar devoni juda katta bir mahsulot va ana shunda biz Rumiy tomonidan Devoni Shamsi Tabriziy, Shams Tabriziy devoni deb atalganini ham odamni hayratga soladi. Negaki odatda shoirlar o'z nomi bilan devonni atagan, yo keyingilar ham uni nomi bilan ataganlar. Ammo bu yerda Rumiy o'zi nomi bilan atamaydi devon. Balki ana shu
piri murşidi nomi bilan atagan ekan. Va hatto Shams Tabriziy nomini o'zining nomi, o'zining bir taxallusi sifatida ham qo'llaydi. Ya'ni u va Shams o'rtasidagi tafakkur tarzi, qalb yaqinligi, ma'naviy, ruhiy yaqinlik shu darajada bo'lgan ekanki, u o'zi deganda Shams Tabriziyni tushunadi. Shams Tabriziy deganda o'zini tushunadi. Va shuning uchun ham o'sha Shams yo Shams Tabriziy, Shamsiddin, Shamsiddin Tabriziy shakllarida, g'azallarida taxallus sifatida kelgan bo'lsa, ular o'zining taxalluslaridir. Faqat ustozining hurmati, unga bo'lgan mehr va muhabbati tufayli ana shunaqa nomlarni qo'ygan ekan. Shams Tabriziy tufayli ana shu g'azallar dunyoga keldi. Shams Tabriziy suhbatlari, uning tafakkuri, uning dunyoqarashi, uning hissiyotlari tug'yoni, uning hech kimga o'xshamagan o'ziga xos bir dunyoqarash tarzi sababli Rumiy shu darajaga yetadi. Masnaviy ma'naviyni yaratadi. 6 daftardan, ya'ni 6 jilddan iborat bo'lgan va salkam 29 ming baytdan iborat bo'lgan bu katta bir dostonlar majmuasi. Masnaviy ma'naviy tasavvuf qomusini yaratadi. Va ana shu Shams Tabriziy suhbatlarining barakotidan Devoni Kabir yaratiladi. Devoni Kabirda salkam 30 ming bayt joy olgan. Bu 30 ming baytning barchasi insonni hayratga soladigan darajada go'zal. Bu devondagi vaznlarning o'ynoqligi, aruz vaznining naqadar bepoyonligi va qanchalik go'zalligini ko'rishimiz mumkin. Vaznlar, bahrlar juda ko'p, zihofotlar juda ko'p ishlatilgan bu yerda. O'nlab ana shu g'azallar demasida biz bir-biriga o'xshamagan bahrlardan ishlatilganligini mushohada etamiz. Ya'ni Rumiyning to'yonlari, Rumiyning botiniy bir g'alayonlari uning g'azallariga ham sig'magan. Uning aruz vazniga ham sig'magan. Goh-gohida aruzdan chiqib ketgan. Va bularning barchasida yana biz Shams Tabriziy siymosini ko'ramiz. Shams Tabriziyni qomsash tuyg'ularini, hissiyotlarini ko'ramiz. Va Shams Tabriziy bo'lmaganda Rumiy ham Rumiy bo'lmas edi degan fikr charx uradi. Na masnaviy ma'naviy dunyoga kelgan bo'lardi, na Devoni Kabir yaratilgan bo'lardi, na maktubot yaratilgan bo'lardi, na Rumiyning fihi mafihi asari va na ruboyotlari yaratilgan bo'lardi. Rumiyning 2,5 mingdan ko'proq ruboylari ham bor. 2,5 mingdan ko'proq va bu Farsiy she'riyatda, Sharq she'riyatida bu juda katta bir hajm hisoblanadi. 2 mingdan ko'proq ruboy yozgan shoirlarimiz kam bunday qaraganda. Xullas Rumiyni bir ulug' bir mutafakkir, ulug' bir mutasavvif, ulug' bir olim sifatida va qolaversa ulug' bir shoir sifatida kashf etishda o'ylaymanki Shams Tabriziyning huzuri, Shams Tabriziyning ta'siri, suhbatlari, dunyoqarashi, tafakkuri, uning hech kimga o'xshamagan bir o'ziga xos bir dunyoqarashi katta bir o'rni bor. Shuning uchun ham aytadiki, Rumiy hech qaysi bir Mavlono Rumning mullosiga aylanmadi, to Shams Tabriziyga murid tushmaguncha. Bu Shams Tabriziyga o'xshagan bir ulug' ustozga, bir pirga, bir murshidga murid tushgach, inson ana shunaqa yuksak cho'qqilarga ko'tariladi degan bir g'oya yotibdi. Inson uchun butun hayoti davomidagi eng go'zal vaqt va makon ibodatdir degan Shams Tabriziy manbalarga ko'ra taxminan 1248-yilda vafot etgan.